বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম, আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন, আসসালাতু ওয়াসসালামু আলা আশরাফিল খালকি ওয়াল মুরসালিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। মুহতারাম আজিজলার, হুরমাতলি ইউরতাশলার, রমজান তুহফাসি কোরসাতুনিং মুখলিসলারি, ইউরতুমিজ বয়লাব রমজান শরীফ ওয়ে কাত্তা বির শুকুহ বিলান ওতমাকতা, মুমিন মুসলমানলারিমিজনি কালবি ফারাহগা তোলমাকতা। রমজান কেশালার কুরআন নুরিগে তোলব, জয়লারদ জমি মসজিদলারিমিজদ খতম কুরআনলার বোলব, মুমিন মুসলমানলারিমিজ বয়দা কাত্তা বির মুওয়াফাকিয়াতলার, উলু বির নাতিজালারগা এরিশতিলার। আলহামদুলিল্লাহ, রমজান শরীফ ওয়েনিং এং উলু লাহজালারগা ইয়েতিব কেলদিক। উ হাম বোলসা লাইলাতুল কদর কেশাসি। বুগুনগি সোহবতিমিজদ লাইলাতুল কদর কেশাসিনিং ফাজিলাতি, উন্দাগি বেরিলাদিগান আজর মুকাফাতলার, মুমিন মুসলমানলারিমিজ বু কেচাদা নিমালারগা এতিবর বেরিশলারি বরাসিদা সোহবতলাশামিজ। বুগুনগি সোহবতিমিজনি কেংরোক ইয়োরিতিশ মাকসাদিদা তশকেন শাহরি ইউনুসাবাদ তুমানি বশ ইমাম খাতিবি রহমতুল্লাহ দমলা সাইফুদ্দিনফনি তাকলিফ এতগানমিজ। মুহতারাম দমলা, কদমলারিজগা হাসানত। রহমত, সালামত বসিনলার। রমজান শরীফ ওয়ে বু ইল হার ইলগিদান কোরা কাত্তা বির শুকুহ, আজয়িব বির তারাওয়াত বিলান ওতমোকতা। খালকিমিজনি ওরাসিদা ইউরিপমিজ, উলারদাগি খুরসানচিলিক, রমজান কেচালারদাগি তারাওয়াত, রমজানদাগি আজয়িব বির সাকিনাত, মুমিন মুসলমানলারিমিজনি বু ওয়াইদা বির বিরগা কিলাদিগান মুরুভাতলারি কালবলারনি শোদলিককা তোলদিরদি। আইনিকসা এন্দি উলুগ লাহজালার বোলমিশ বুতুন মুমিন মুসলমানলারনি ইনতিকিব অরজিকিব কুতগান উলুগ লাহজালারি। কেলিং সোহবতিমিজনি আভালিদি আইনান শু কেচানিং ফাজলি, রমজান রোজাসিনি হাম কাত্তা বির শুকুহি আইনান কদরগা বোগ্লিগলিগি বরাসিদি সোজিমিজনি বোশলাসাক। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম, আলহামদুলিল্লাহ, ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা রাসূলিল্লাহ, ওয়া বা'দ। ইবনে আবু হাতিম রওয়ায়াত কিলাদিলার, রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বানু ইসরাঈলনিং পায়গম্বরলারদান তোরতালারনি জিকির কিলদিলার, আইয়ুব আলাইহিসসালামনি, জাকারিয়া পায়গম্বরনি, হামদা হুযাইকিল, হামদা ইউশা ইবনে নুননি জিকির কিলিব সাহাবালারগা আইতিব বেরদিলার। বুলার 80 yildan Allohni yo'lda ibodat qilishib, biron bir lahza ko'z ochib yumguncha muddatda Allohga osiy bo'lmaganligi haqida gapirsalar, sahobalar taajjub qildilar. O'zlarining umrlari ozligidan va bu zotlar kabi amallarni ko'p qilolmasliklaridan mahzun bo'ldilar. Ana shunda Alloh subhanahu va taolo Jabroil alayhisalomni yubordi. Hazrati Jabroil kelib, sizlar shundan taajjub qilyapsizlarmi? Alloh taolo sizga qadr kechasini berdi, bu taajjublaringizni o'rnini bosadi, ming oydan ko'ra afzal bo'ladi. Aynan qadr kechasi bo'lmagan ming oyni amalini, savobini bu kecha beradi, dedilar payg'ambarimiz va sahobalar masrur bo'lib, xursand bo'lib qoldilar. Muhtaram domla, Ramazondagi asosiy fayz, ya'ni bu oyda ro'za tutishligimiz barobarida undanda katta fayz, Ramazon Qur'on oyi, Ramazonda Qur'on nozil bo'lganligi, Ramazondagi Laylatul Qadr, balki Ramazonning to'laligicha shukuhini o'zida mujassam etadi desak mubolag'a bo'lmas ekan. Qur'on o'zi bilan bog'liq har bir narsani, fazlini yuqori ko'targan, nafaqat qadr kechasini. Qur'onni olib tushishga muvakkal qilingan Jabroil farishtalarning ulug'i bo'ldi. Hazrat Payg'ambar alayhissalom payg'ambarlarning ulug'i bo'ldilar. Bu kecha nozil bo'lgan qadr kechalarning ulug'i bo'ldi. Bu Qur'on nozil qilingan ummat esa xayrul umam bo'ldi, ummatlarning yaxshisi. Qur'on nafaqat fazilni orttiradi, xuddi qadr kechasini orttirgandek, balki insonni saxovatini jo'shtiradi. Hazrat Payg'ambar alayhissalom Qur'on o'qiganlarda saxovatlari ko'payib ketganlardek. Qadr kechasi borasida Imom al-Buxoriy, Imom Muslim hamda Imom Tirmiziylar Hazrati Sayyida Oyisha radhiyallohu anha onamizdan rivoyat qiladilar. Oyisha aytadilar: "Iza dakhala ashrul awaxir, kana an-nabiy sallallohu alayhi va sallam shadda mi'zarahu
وأيقظ أهله وأحيا ليله. رمضاننىڭ ئاخىرقى 10 كۈنلۈكى كىرگەندە ياكى 10 تۈنلەرى كىرگەندە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ئىبادەتكە بىل باغلار ئىدىلەر، كېچەنى قايىم قىلاردىلەر ۋە ئەھلىلەرنى ھەم ئەنە شۇ ئىشكە چارلاردىلەر، يەنى ئەھلىلەرنى ھەم ئۇيغاتار بىدارلىككە چاقىرار ئىدىلەر. بىلەسمە، ئۇشبۇ ھەدىس شەرىفتەن بىز نەفەقەت قەدىر كېچەسىنى رامازاننىڭ 3-10 كۈنلۈكىدىن ئىزلەش كېرەكلىكىنى ئالامىز. ھەدىس شەرىفنىڭ فايدىلاردىن بىرى بۇ كېچەنى قەنداي ئۆتكۈزۈش ياكى بۇ كېچەنىڭ مەزمۇن ماھىيەتى نېمە، ئۇلارنى ھەم ئەينى ئۇشبۇ ھەدىستىن ئالامىز. Ramazan-ı Şerif, barcha ezguliklar mujassam sharofatli oy. Bu oydagi qadr kechasi Alloh taoloning rahmati, mag'firati, barokati yog'adigan shukrli kecha. Bu kechada mo'minga najot, dunyo-yu oxirat uchun dastur, jannatga olib boruvchi ko'rsatmalar jamlangan Qur'oni Karim nozil bo'lgan. Tafsir ulamolari Qur'oni Karimning bu kechada nozil qilinishini shunday ifodalaydilar: Qadr kechasida Qur'oni Karim Lavhul Mahfuzdan dunyo osmoniga tushirildi. Shundan so'ng payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga bo'lib-bo'lib 23 yil davomida nozil qilindi. Shuning uchun qadr kechasini ilm, ibodat, ma'rifat va xayrli duolar bilan o'tkazish darkor. Bir yilda bir marotaba keladigan bu fayzli tunni g'animat bilib, bekorchi, behuda narsalarga sarflamaslik lozim. Shundagina inson bu kechaning fazilatidan to'liq bahramand bo'ladi. ابن عباس رضی الله عنه دان روایت قلنگن حدیثتا پیغمبرمز محمد صلی الله علیه وسلم ایتدیلر شو لیلت القدر کچسی ده جبرائیل علیه السلام باشلق بطن پرشتیلر یر یزگی چورلر کن پرشتیلرن یر یزگی چورنی سببی الله قچان کی آدم علیه السلام مه یرتمن دیگن ده پرشتیلر ای اللهم بس سن تاعت ایبادتین ده بوسک اطاعتین ده بوسک insonlarni yaratmoqlasan, ular yer yuzida fasod fujur ishlarini qilishadi deb aytishganda, Alloh taolo men biladigan narsani sizlar bilasizlarmi deganda, yo parvardigoro deyishdi farishtalar. Sen bildirgan narsangini biz bilamiz, sen biladigan narsani biz bilmaymiz deb taslim bo'lishdi. Alloh odam alayhissalomni yaratdi. Mana kunduzlar ro'zador bo'lib, kechalari ibodatda qoim bo'lib, hattoki Allohni fazlidan, rahmatidan umidvor bo'lib, shu laylatul qadr kechalarini bedorlik bilan o'tkazayotgan bandalarni Alloh farishtalari ko'rsatib, madh etib maqtarkanki, ey farishtalarim qarang, bandalarim kunduzi ro'za tutib, ochlik, tashnalik bilan, mashaqqat bilan kunni o'tkazishdi. Yana meni rahmatimdan umidvor bo'lib, kechalarda mana qoim bo'lib turishdi. Siz guvoh bo'ling meni bandalarimga, ibodatiga, ixlosiga. Men bu bandalarimni gunohlarini kechirdim, duolarini qabul qildim deb Alloh marhamat qilar ekan. Jabrail alayhissalom tong sahar arafasida farishtalarga aytar ekanlarki, bizga Allohni belgilab qo'ygan vaqti tugab qoldi, endi Alloh belgilab qo'ygan makonlarga qaytamiz, ko'tarilamiz derkanlar. Shunda Jabrail alayhissalomdan farishtalardan biri, ey Jabroil, mana kunduzlar ro'zador bo'lishdi, kechalari ibodatda qoim bo'lishdi, Alloh bu bandalariga nima ajr savob berdi ekan? Shunda Jabrail alayhissalom aytar ekanlar, Alloh ibodatda bo'lib bu kechalarni qoim qilgan, bedorlik ibodat bilan o'tkazgan bandalarni hammalarini gunohlarini kechirdi, duolarini mustajab ayladi. Faqatgina to'rt toifa odamga Alloh rahmat nazari bilan qaramadi. Shunda farishta yana so'rar ekan, ey Jabroil, shunda Allohni rahmati, mag'firati jo'sh urgan ulug' kechalarda ham Allohni rahmatidan benasiba qolgan bu toifa kim? Birinchisi mudminul xamr, ya'ni mast qiluvchi ichimliklarni ichib yurgan odam. Ikkinchisidilar huququl validayn, ota onasini norizo qilib
ota onan nazardan qolgan, ota onaga osiy bo'lgan bandalariga ham Alloh rahmat nazar bilan qaramadi. Uchinchisi qotiur rahim, qarindosh urug' bilan aloqasini uzgan odam. To'rtinchisi arazlashib gina adovat saqlab yurgan odamga Alloh rahmat nazar bilan qaramadi dirkanlar. Shuning uchun muhtaram birodarlar, hammamiz ham insonmiz. Kamchilik, xato, nuqsonlar xoli emasmiz. Shunda ulug' Allohning rahmati, mag'firati jo'sh urgan shu kechada ming oyi savobini Alloh beradigan ulug' kechalarni g'animat bilib, bir-birimizdan o'tgan kamchilik, xato, nuqsonlarni kechirib, bir-birlarimizdan uzr, ma'zurlarni so'rab, ibodatlarimizni qabul bo'lishligini harakatda umr uzronlik qilishimiz lozim bo'ladi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr. ليلة القدر خير من ألف شهر صدق الله العظيم البتة بز انا قرآننا لوح المحفوظدن برنچ آسمانگه قدر کچسدن نازل قلدیک ای محمد Qadr kechasi nima ekanini sizga ne ham anglatur. Qadr kechasi ming oydan yaxshiroqdir. Qadr surasi 1-2 oyatlar. Laylatul Qadr kechasi haqidagi bahslar bisyor. Demak, turli qavullar bor. Ramazonning oxirgi 10 kechasidan izlashlik borasida yoki aksar ulamolarimizning qavullariga muvofiq aynan Ramazon-i Sharif oyining dunyo musulmonlari bir kunda ijmosi ham bor. Boshqa so'zlar ham bor, boshqa qavullar ham bor. Ramazon kechasidagi Laylatul Qadrni belgilash borasidagi mo'tabar manbalarni ham aytib o'tsak. Ikki shayx va Imom Tirmiziy, ikki shayxdan murod Imom al-Buxoriy va Imom Muslimlar Hazrat Oisha onamizdan yana rivoyat qiladilar ushbu hadislarni. Demak, bu hadislarning sihhati eng kuchlik muttafaqun alayhi hadislar sirasiga kiradi. Hazrat payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam marhamat qildilarki, taharru laylatul qadri min ashril awaxir. Qadr kechasini Ramazonning oxirgi 10 kunligidan izlanglar dedilar. Xuddi mana shu hadisning bir oz farqlik matnida U matnda ham ikki shayx va Imom Tirmiziy Oisha onamizdan rivoyat qiladilar. U matnda esa fil vitri so'zi qo'shib qo'yiladi. Ramazonning oxirgi 10 kunligining tog' kechalaridan izlanglar deganlar. O'zi umuman Qadr kechasini maxfi qilinishi bandalarni biron-bir kunga tayin qilinganda bog'lanib qolmasliklari yoki o'shanga aldanib qolmasliklari uchun ko'proq vaqtlarini ibodat bilan o'tkazishlari, Ramazon kunlari va tunlarini ko'proq bilan o'tkazishlariga bir chaqiriq ma'nosida kelgan. Muhtaram domla, albatta qadrni belgilash borasida 26 dan 27 ga o'tar kechasi ekanligi borasida bizning yurtimizda an'anaga kirgan aynan mu'min musulmonlarimiz mana shu kechada Laylatul Qadrni poylaydilar. Dunyo bo'ylab musulmonlar ham aynan mana shu kunga juda katta ehtimom ko'rsatadilar. Shu sababdan aynan mana shu kun borasida, ya'ni 26 dan 27 ga o'tar kechasi Laylatul Qadr kechasi ekanligi borasida ham juda ko'p qavullar bor, dalillar bor. Rasul akram alayhi salomdan mana shular borasida ham aytib o'tsak. Albatta, Qadr kechasining tayini borasida kelgan hadislarning muxtalif bo'lishi, har turlik bo'lishi aslida bir-birini to'ldirish ma'nosida keladi. Ammo aynan 26-dan 27-ga o'tar kechasi, holbuki bizda aynan shu kecha urf bo'lgan, qorilarimiz shu kechada xatm qilishga ko'proq odatlanganlar, bu haqda ham sahobalarning ochiq-oydin, demak, gaplari dalil sifatida keltirilgan.
Albatta sahobalar biron bir qat'iy gapni gapirganlarida biz bilamizki, uni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan eshitgan bo'ladilar. Imom Muslim, Imom Abu Davud, Imom Tirmiziy va Imom Nasoiylar Zir ibn Hubaysh radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladilar. Zir ibn Hubaysh aytadilar: Qorilarning kattasi Ubay ibn Ka'bdan so'radim. Birodaring ibn Mas'ud, ya'ni Abdulloh ibn Mas'ud aytayaptilar. Qadr kechasini topish uchun yil bo'yi bedor bo'lish kerak deyaptimi? Dedim. Shunda Ubay ibn Ka'b aytdilarki, Ibn Mas'udni Alloh rahm qilsin. Odamlar suyanib qolmasin deganlarda, holbuki Ibn Mas'ud qadrni Ramazonda ekanligini, 3-chi 10 kunlikda ekanligini va aynan 26-dan 27-chiga o'tar kechasida ekanligini aniq bilgan. Shunda Ubay ibn Ka'b istisnosiz qasam ichdi. Istisnosiz qasam ich degani, odatda arab tili muomalasida arablarda biron bir narsaga qasam ichilganda inshaalloh qo'shib qo'yiladi. Ya'ni mabodo gapim biroz xato chiqib qolsa gunohkor bo'lib qolmay degan ma'noda. Ammo xabar qat'iy bo'lsa, jazmlik bo'lsa, unda istisno qo'shilmaydi. Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu istisnoni qo'shmasdan, inshaalloh demasdan turib, Qadr kechasini 26-dan 27-chiga o'tar kechasi bo'lishligi haqida qasam ichdilar. Shunda Zir ibn Hubaysh aytadilar, men Ubaydan so'radim. Nimaga asoslanib bu gapni bunchalik ishonch bilan aytyapsiz? Ey Ubay deganimda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytib bergan alomatlardan dedilar. Aynan mana shu hadis turuqini Abu Dovudda kelgan matnida o'sha joyi ham to'ldirib qo'yilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'sha kechaning alomati sifatida tongida quyosh tog'oraga o'xshab yog'du sochmay chiqadi degan ekanlar. Ya'ni bu yerda o'sha tongda, o'sha kechada yer bilan osmon orasida farishtalarning chiqib tushishlari, bordi keldilari shu qadar ko'p bo'ladi. Shu qadar ko'p malaikalar tushib chiqadilarki, hatto quyoshning nurini ham to'sib qo'yar ekan. Bu bir alomati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم او کچده فرشتلر و روح جبرایل پروردگارلرنین ازنه بلن یل دوامده قلنه دیگن برچه اشلر ریجسی بلن آسماندن یرگه چشرلر او کچه تا تان اتکنچه Salomatlikdir. Qadr surasi 4-5 oyatda. Muhtaram domla, muxlislarimizga aytishligimiz kerak. Aynan Laylatul Qadr kechasini topganlarida e'tiborli bo'lishlari. Aynan bu kechani nima bilan bedor qilish kerak? Dasturxon atrofidami? Yoki bir suhbat bilanmi? Yoki bir ibodat bilan, zikr bilanmi? Keling domla, muxlislarimizga aynan Qadr kechasida ular e'tibor ko'rsatishlari va bajarishlari lozim bo'lgan fazilatlar, ibodatlar, zikrlar borasida ham aytib o'tsak. Imom al-Buxoriy, Imom Muslimlar, Abu Davud, Imom Tirmiziy va Imom Nasoiylar, ya'ni beshovlari mashhur sahoba Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadis sharifda payg'ambar afandimiz alayhi salatu vasallam shunday marhamat qilganlar. Man qoma laylatul qadri imanan va ihtisoban ufira lahu ma taqaddama min zambihi. Kim Qadr kechasini qoyim qilsa, uning o'tgan gunohlari kechiriladi. Qoyim qilish nima degani? Qoyim qilish o'rniga qo'yish degani. Butun rukunlar bilan mukammal bajarish degani. Xo'p, Qadr kechasini topishga targ'ib bo'lyapti. Uni qoyim qilishga amr bo'lyapti.
qanday qilib qoyim qilamiz? Qadr kechasini topish haqida gaplashib o'tdik, ammo muhimi topganimizdan so'ng uni qoyim qilish yo'li qanday bo'ladi? Albatta, bularning hammasi payg'ambar alayhisolamning hadislarida bayon qilib berildi. Avvalo, bu kechani topish uchun o'sha kechani xufton namozini jamoat bilan o'qish kerak. Chunki boshqa bir hadisda payg'ambarimiz aytganlarki, "Man solla salatul asha'i fi jama'atin ka'annahu qoma al-layla nisfahu." Kim xufton namozini jamoat bilan o'qisa, kechani yarmini qoyim qilibdi. Boshqa bir rivoyatda esa, "Man solla salata subhi fi jama'a fa ka'annama qoma al-layla kullahu." Kim bomdod namozini ham endi jamoat bilan o'qisa, kechani hammasini qoyim qilibdi. Demak, Qadr kechasining xufton va bomdod namozlarini jamoat bilan o'qishimiz va qolgan qismini, albatta bu joyda bir nozik farq bor. Yurtdoshlarimizni, mo'min musulmonlarimizni mana shu narsaga diqqat etishlarini so'rab qolgan bo'lardik. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Qadr kechasini ziyofatlarda, dasturxon boshlarida yoki masjidlarda yurish-turishlar bilan o'tkazmaganlar, balki aynan Oysha onamizning hadislariga muvofiq ay qazo ahlihu ahllar bilan birga uylarda o'tkazar edilar. Ahllarni ham o'zlarini ham ibodatga chorlar edilar. Biz ham ahlimiz bilan farzandlarimiz oila davrasida kechani qismlarga bo'lib chiqamiz. Bir qismida nafil namozlar, bir qismida Qur'on tilovatlari, bir qismida albatta zikr istig'forlar va yana bir qismida oilamiz bilan shu kecha haqida, Ramazon haqida, yaxshi axloqi hamidalar haqida gaplashib o'tsak, kechani o'rniga qo'ygan va go'zal topgan bo'lamiz inshaalloh karim. Mana shu zaylda o'tgan kecha qadr topadi, egasiga ham qadr beradi. Eng katta qadr uning gunohlarini kechiradi va o'shunaqa kechasi bo'lmagan mingta oyning savobini inshaalloh beradi. Qadr kechasida musulmonlar to'planishib Allohga duo qilishayotganlarda Alloh subhanahu va taolo farishtalarga faxr qilar ekan. Mening bandalarimni qaranglar. Habibim Muhammad alayhisolamning ummatini qaranglar. Aniq bilmagan narsalarga shunchalik tirishib, mehnat qilib, ixlos bilan ibodat qilmoqdalar. Men ularning bu harakatlarini aslo zoyi qilmayman. Albatta, Alloh subhanahu va taolo mu'min musulmon bandaning solih amalini zoyi qilmaydi hech qachon. Mo'min musulmonning ixlos bilan bir amalni bajardimi, aslo xavotirga tushmasin. Uning solih amali zoyi bo'lmaydi. Albatta, nomay amalda da ko'radi, o'zining hayotida uning yaxshi mukofotlarini mo'minlar ko'radilar. Kunduz kunlarining eng ulug'i Arafa kuni. Kechalarning eng ulug'i Laylatul Qadr kechasi. Ulug'ligi shundaki, butun osmon farishtasi yer yuziga tushadi. Hatta aksara min adadil hasi. Hattoki ba'zi bir shunday bir so'zlar borki, yer yuzidagi toshning hisobidan farishtaning hisobi ko'p bo'ladi. Sahrodagi qumning har bitta zarrasi bittadan tosh. Tasavvur qilaylik. Yer yuzi qancha farishtalarga jam bo'ladi. Lekin domla, shunday bir joylar, shunday bir manzil yoki xonadonlar bo'lar ekanki, farishtalar hattoki shu kechada ham o'sha xonadonga, o'sha manzilga nozil bo'lmas ekan. Qaysi bir xonadonda yomonliklar bo'lsa, qaysi bir xonadonda seylay rahimni uzgan odam bo'lsa, ya'ni bu oyga tayyorgarlik ko'rish barobarida biz Laylatul Qadr kechasiga ham tayyorgarlik va katta e'tibor o'zimizni ham, uy joylarimizni ham, fe'l atvorimizni ham tayyorlashligimiz nechog'lik e'tiborli. Albatta. Avvalo payg'ambar alayhisolamni bevosita muborak og'izlaridan chiqqan kalimada bu kecha tayin qilib qo'yildi. U zot aytdilarki, Laylatul Qadri hiya Laylatu 27. Qadr kechasi u 26-dan 27-ga o'tar kechasi dedilar. Qadr kechasining mohiyatini kuzatsak, mazmunini. Qadr kechasi odamlarni birlashishga chorlayapti. Oila bilan, qarindoshlar bilan to'planishga, yaxshi amallarni qilishga chorlayapti. Qarang, yilning eng muhim kechasida Alloh subhanahu va taolo nimalarga bandalarni buyuryapti? Nimalarga chorlayapti? Ahillikka, inoqlikka. Albatta, biz farishtalarni
har doim uyimizda yoki qalbimizning to'rida mehmon bo'lishlarini istaymiz. Mo'min musulmon odam avvalo o'zini qalbini pok tutsin. So'ngra o'zi yashaydigan uyini, atrofini, mahallasini, jamiyatini, mamlakatini pok tutsin. Ham ma'naviy, ham moddiy zararlik narsalardan. Qadrning ham, Ramazonning ham ko'zlagan eng bosh maqsadi, mazmun mohiyati mana shu. Insonlarni tarbiya qilish, yaxshilikka undash. Ramazon har yil takror keladi. Qadr kechasi ham har yil takror keladi. Qaraylik atrofimizga. Bu yil Ramazonda, o'tgan yil Ramazonda bo'lgan ba'zi do'stlarimiz bu yil yo'q. Oralarimizdan vafot qilib ketdilar. Ne bir yaxshi odamlar o'tib ketdilar. Ramazon ham insonning umri ham g'animat. Modomiki hayot ekanmizmi, Alloh subhanahu va taolo bizni shu xayrli ishlarga muvaffaq qildimi? Albatta Alloh taolo uni qabul qiladi. Lekin uni qadriga yetmog'imiz, g'animat bilmog'imiz lozim ekan. Alloh taologa shukrlar bo'lsinki, osoyishta zamin bag'rida, musaffo osmon ostida Ramazon sharifning ravshon kechalaridan qadr kechasiga yetib keldik. Bu muborak kechada duolar ijobat bo'lishi bois bedorlik, ibodat, iltijo, tazarru fazlidan o'tgan gunohlar kechirilishidan umidvor bo'lish kerak. Shuning barobarida yurtimizga tinchlik, jamiyatimizga ravnaq, xalqimizga farovon hayot, farzandlarimizga barkamollik so'rashimiz lozim. Agar biz atrofimizdagi barchani yaxshi tilaklar bilan duo qilsak, duolarimiz sharofatidan o'zimiz ham bahramand bo'lishimiz shubhasiz. Buyuk bobo kalonimiz Imom Buxoriy hazratlari o'zlarining Sahih Buxoriy kitoblarida Abu Hurayra Alloh rozi bo'lsin u kishidan sahobalarning ichida eng buyugi bo'lgan sahobadan payg'ambar alayhisalomning quyidagi hadislarini rivoyat qilib keltiradilar. Janobimiz marhamat qilgan ekanlar, kim qadr kechasida iymon bilan, ixlos, muhabbat bilan qoim bo'lib bu tunni o'tkazar ekan, Alloh taolo o'sha insonni qadr kechasigacha bo'lgan gunohlarini kafforat qilib, dunyo oxiratida maqom martabasi baland qilib, uni bir yillik umrini yaxshilik bilan o'zi bezab, o'zi ne'matlantirib qo'yadi, marhamat qilgan ekanlar. Ha azizlar, shunday mana shunda ulug' kechalarni ko'proq ilm bilan mashg'ul bo'lsak, farzandlarimizga nasihatlarni qilsak, ularni ezgulikka targ'ib qilsak, atrofimizdagi insonlarga bu borada o'rnak bo'ladigan bo'lsak, albatta maqsadga muvofiq bo'ladi. Musa alayhisalom payg'ambarlarning ichida eng buyugi bo'lganlar, eng ulug' payg'ambarlardan birlari hisoblanadilar. Shunday ulug' payg'ambar Allohga yuzlanib, Allohga iltijo qilib, "Ya Rabbi, men seni yaqinligingda istayman, men seni yaqinligingda bilmoqchiman" desa, Alloh taolo Musa alayhisalomga javob qaytardiki, "Ey Musa, men qadr kechasida bedor bo'lgan insonga yaqinman" dedi. Ya'ni qadr kechasini yaxshi amal bilan bedor bo'lib o'tkazgan, ilm o'qigan, istig'forni ko'paytirgan, yaxshi qalbi uyg'oq insonlarga yaqinman va ularning duolarini ijobat qilaman dedi. Shunda yana Musa alayhisalom Allohga yuzlanib, "Ya Rabbi, men jannatning ne'matlaridan tanovul qilishlikni istayman" dedi. Shunda yana Alloh taolo javob qaytardiki, "Ey Musa, bu baxt, bu ne'mat qadr kechasida tasbih aytgan, meni eslagan, meni zikr qilgan, farzandlariga buni o'rgatgan, bunga targ'ib qilgan insonlarga mana shu maqomda shu ulug' baxtni beraman" dedi. Yana Musa alayhisalom, "Ya Rabbi, men jannatga daxil bo'lishligini so'rayman" dedi. Alloh taolo aytdiki, "Ey Musa, bu kechada bedor bo'lgan insonga jannat vojib bo'ladi" dedi. Shunda Musa alayhisalom, "Ya Rabbi, men do'zoxdan panoh so'rayman" dedi. Shunda Alloh taolo aytdiki, "Bu kechada ilm bilan mashg'ul bo'lgan, yaxshi amallarni qilgan, istig'forni ko'paytirgan, Qur'on o'qigan, o'zgalarga bu borada o'rnak bo'lgan inson albatta do'zoxdan najot topadi" dedi. Oxirgisida Musa alayhisalom aytdilarki, "Ya Rabbi, men seni roziligingda istayman" dedi. "Men seni roziligingda istayman, sen mendan rozi bo'lishligingda o'zingdan so'rayman" dedi. Shunda Alloh taolo aytdiki, "Ey Musa, qadr kechasida bedor bo'lib, meni roziligimni istab, 2 rakat nafl namoz o'qib, buni orqasidan uzoq duo qilib, dunyo oxiratga, hayotga, oilaga xotirjamlikni so'rab, unga mashg'ul bo'lib, atrofdagi insonlarga ilm o'rgatgan insonga albatta men rozi bo'laman, ularga roziligimda muvaffaq bo'ladi" deb Alloh taolo Musa alayhisalomga marhamat qilgan ekanlar. Darhaqiqat azizlar, siz bilan biz ham bugun mana shunday ulug' baxtga, saodatga erishmoqlik ostonasida turibmiz.
mana shunday baxtga sazovor bo'lishlik asnosida turibmiz. Buning uchun azizlar, bu kunni g'animat bilaylik. Bu tunni g'animat bilib yaratganda buyrug'iga, payg'ambar alayhisalomni ko'rsatma sunnatlariga asosan o'tkazib, insoniylik burchimizni sadoqat bilan amalga oshirgan saodatman, baxtiyor insonlar qatorida bo'lar ekanmiz. Kim qadr kechasi savob bo'ladi deb hisoblab va bunga ishonib qoyim bo'lsa, uning muqaddam o'tgan gunohlari kechiriladi. Hadis sharifdan. Mo'min musulmonlarimiz bu kechada moddiy boylik emas, balki ma'naviy yutuq, ulug' ajr, ming oylik ibodat, gunohlaridan forig' bo'lish, Allohning roziligini topish, 84 yil 4 oylik ajr savoblarga daxil bo'lish asosiy e'tiborlarini shu tomonga bo'lishligini chalg'itish ma'nosida albatta shunaqa davrlar o'tdiki, mo'min musulmonlarimizning e'tiqodini boshqa tarafga moddiy bir imkoniyatni qo'lga kiritish ma'nosidagi tasavvurlarni ham shakllanishi paydo bo'ldi. Mana shu borada ham aytib o'tsak. Agar eslaydigan bo'lsak, tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, yurtimiz istiqlol yuzini ko'rguncha bo'lgan davrda xalqimiz o'zlarining ming yillik osori atiqasi bo'lgan, ota-bobolardan meros bo'lib kelgan dinlardan uzoqlashtirildi. Har xil bid'at xurofatlar ataylab singdirildi. Jumladan qadr kechasini ham bir shaxs sifatida gavdalantirilishi, uni ko'rishlik bilan uni topishlikka bo'lgan chaqiriqlar asl nishondan burish bo'lgan maqsad. Ko'plab holatlarda buni misolini ko'rishimiz mumkin. Alhamdulillah, istiqlol yuzini ko'rgach dinimiz qaytarib berildi. Diniy erkinliklar berildi. Bugun uni o'rgandik. Masjidlarimizni kezarkanmiz muhtaram domla, bir holatni ko'rib quvonyapmiz. Masjidlarimiz to'lib-to'lib namozxonlarimizga xotirjam osoyishta ibodatlarini qilishyapti. Yana katta bir quvonchimiz, bir vaqtlari qorilar yetmasdi masjidlarimizga. Endi masjidlar yetmayapti qorilarimizga. Har masjidda 4tadan 5tadan yosh yigitlar, farzandlarimiz qorilar chiroyli qiroat bilan Qur'onni boshdan oxirgacha o'qib beryapti. Xalqimiz bundan manzur bo'lmoqdilar. Oxirida duoi xayrlar qilmoqda. Aynan bu kecha ham shahrimizning, yurtimizning ko'plab jami masjidlarida xatmonlar bo'lib o'tmoqda. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. O'qishayotgan ekanlarki, ma'a kulli khatmatin da'watun mustajabatun. Har bir xatmi Qur'on o'zi bilan birga ijobat bo'ladigan duoga egadir. Bugun yurtimiz musulmonlardan so'rar edikki, Qur'on xatmining so'ngida duo qilar ekanlar, albatta yurtni duo qilishlari, xalqni duo qilishlari, shu yurt uchun xizmat qilayotgan yurtning farzandlarini haqlariga duo qilishlari kerakki, inshaalloh karim biz oldimizga katta marralar qo'yganmiz. Bu mamlakatni yana dunyoga mashhur, dunyoga ustoz mamlakatlar qatoriga chiqarish. Xalqimiz bir vaqtlari bo'lganday, dunyo xalqlari orasida peshvo ustoz hal darajasini topish, mana shu yo'lda yoshlarni kitobxon qilish borasida, yoshlar ta'lim tarbiyasi, ularni ilmini oshirish, dunyoga yuzlantirish borasida mamlakatimizda juda katta xayrli ishlar bo'lib o'tmoqda. Mana shu ishlarning rivojini so'rab duo qilishimiz kerak hammamiz. Tinchlik, xotirjamlik bo'lib tursa, inshaalloh karim hamma narsa yarashar ekan. Mana bunday yurtimiz, qarang, shahrimizdagi deyarli hamma masjidlarda xatmi Qur'onlar bo'lyapti. Go'zal bir bayram shukuhi, qadr kechasi, hadima hayit ham kirib qoladi inshaalloh karim. Sanoqli kunlar qoldi. Bu bayramlar tinchlik bo'lsa yarashadi, tinchlik bo'lsa odamga asqotadi yoki yuqadi. Alloh taolo bu tinchligimizni bardavom qilgan bo'lsin. Bir ne'mat bo'lib turib, o'sha ne'matni davomini so'rash albatta ne'matni Alloh subhanahu va taolo ziyoda qilishini so'rash bo'ladi. Bugun xalqimiz Alloh subhanahu va taolodan o'zlari ega bo'lib turgan bo'lsa-da tinchligini, xotirjamligini bardavom qilishini so'rashmoqda. Robbul alamin o'zi
cümle halkımızın dualarını kabul eylesin. Bu 27 yoki 29-chi kechadir. Ushbu kecha yerda farishtalar soni toshchalardan ham ko'p bo'ladi. Hadis sharifdan. Muhtaram domla, juda mazmunli suhbat bo'ldi. Aynan Ramazonning eng ulug' lahzalarida, kerak bo'lsa umrimizning oltin zarvaraqlari qilib bitiladigan lahzalarda azizlarimiz bilan ko'rishib turibmiz. Muhtaram mu'min musulmonlarimizga, ota-onalarimizga, farzandlarimizga, azizlarimizga o'zingizni ulug' kechalardagi dil izhorlaringizni aytsangiz. Rahmat domla. Butun bizni tomosha qilib turgan, kuzatib turgan yurtdoshlarimiz bu kechada barcha yaxshi tilaklarini jamlab duo qilsinlar. Bu kechada niyat qilsinlar. Inshaalloh karim, mana shu kechada qilingan niyatlar albatta ijobat bo'ladi. Albatta o'zining mahsulini ko'radi. Alloh subhanahu va taolo bugun shu kechada mana shu suhbatlarni tinglab eshitib turgan har bir bandai mu'minni umrini uzun, sihatini salomat qilib, keyingi Ramazon, keyingi Qadr kechalarida bo'ladigan suhbatlarga barchalarni salomat yetkizsinlar. Salomat bo'ling domla, bugungi ko'rsatuvimizda ishtirokingiz va bildirgan mazmunli fikrlaringiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Alloh taolodan so'raymiz, sizning ham Alloh taolo xonadoningizga faqat yaxshiliklar, mu'min musulmonlarimizga qilayotgan xizmatingizda katta muvaffaqiyatlar nasib aylasin. Muhtaram azizlar, yetib kelganimiz, orziqib kutganimiz Ramazon-i Sharif oyining eng shukuhli lahzalari bo'lgan Qadr kechasi barchamizga muborak bo'lsin. Alloh taolodan so'raymiz, o'tayotgan bu lahzalar, Qadr kechasining ulug' onlari barchamizga manfaatli bo'lsin. Shu lahzalarda qilajak duolarimiz, ibodatlarimiz, Allohga bo'lgan iltijolarimiz dargohiga yetib borsin. Alloh taolo kelgusi yil yana shu damlarga yetmoqligimizni o'zi nasib aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.